Qanaqa mumkin? Qanaqa? Kirmaydi. Kirmaydi-yu, qanday? Qarang, biz ikkalamiz, sizlar ikkalaringga qarshi penalti tepishamiz. Faqat oddiy emas. Tepayotgan odamdan ko'zi yumuq bo'ladi, ворота dagi odamdan ko'zi yumuq bo'ladi. Ikkisidan tepishamiz. Rozimisizlar? Ko'zimni yumib tepaman. Yo'q, rozimisizlar? Rozi bizlar futboldan yiqilgan. Oma kim yutqizsa ham. Qanaqa? Va futbolda ikkisini deyapti, hozir ko'rasizlar. Sizlar yana bir bor yutqizdinglar. Katta. Max, tayyormisiz? Tayyorman. Yoping. Sharmanda qilmayapman. Arenda deb, arenda oling. Давай. Behruzga qarshiman. Ketdi. Birinchi zarba ketdi Behruz. Gol! Gol, gol. Hop, ikkinchisi ketyapti. Birinchisi gol bo'ldi. Qani? Ikki. Ha, Behruz. Ishondim. Давай. Voy, boshqa joyga ketib qoldi. Qayerga tepdingiz? Boshqa yonga tepdi. Yutaylik, yomon shart beramiz. Yutaylik. Давай, to'sing. Qatta edi to'p? Qatta, mana. Tepi. Max birinchi urinish. Yo'q, yo'q, gol emas, gol. Gol emas, gol. Gol emas. 1-0 oldindamiz, Max ikkinchi. Ha, bo'ldi, давай. Ketdi. Behruz, tayyormisiz? Tepyapti, давай. Ikkinchi urinish Maxdan. Voy, gol, Behruz gol. To'p baqa kelayotganga o'xshadi. Yo'q, yo'nalish topdi, shotingizdan o'tib ketdi. Mana shu o'ng tarafga tepa. O'ng tarafga. To'g'ri tepolmaydi. Futbol bering, aniqlikka. Давай. Давай. Voy, shtanga! Shtanga yana bitta. Bitta to'sing bo'ldi. Turishni qarang. Ritsa. Qirol Ritsa. Voy daling. Qodir? Да. Ron qilyapti. Yo, shuni tepa bo'yidan, bo'yidan. Ron qildi, boshqacha tepaman. Gol! Давай. Ya, yana bittadan tepishamiz endi. Yo. Yo, qanaqa mumkin? Qanaqa? Kirmaydi. Boshqa kelishmading-ku. Kirmaydi-yu, qanday? Shart bajarganlaring kelmasa aytinglar, biz o'zimiz bajaraveramiz shartni. Keyin dondonzik. Dondonzik, dondonzik, dondonzik. Man tepar ekanman. Behruz o'zi tepadi. Qoch. Bir kishi qaytarilmayapti вообще. Давай. Qodir gol. Давай Behruz, ishondim. Hop, Behruz hozir tepyapti. 1 2 3 ketdi. Gol! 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 To'sali bor, bo'ldi. To'sali bo'ldi. Bo'ldi. Ular o'rtoqlar Chempionlar Ligasi finali Chelsea Real Madrid. Hozir to'ssak biz yutamiz sharting jig'i bo'ladi. Tayyormisizlar? Shartni yomoni bo'ladi. Yomon, endi yomon. Bitimga tegancha yomoni bo'ladi. Kommentga yozsin. Nima shart beraylik? Kommentga yozinglar.